Bismillahirrahmanirrahim. Abul Hasan an-Nadavining Qisasun Nabiyina lil Atfal degan kitobidan Nuh alayhisalomning qissasini tugatib, bugun Ad qavmining vaqaligini o'qiymiz. Al-asifatu judun bo'ron degan gap, qattiq bo'ron. Ba'da Nuhin, Nuh alayhisalomdan keyin. Barakallahu fi zurriyati Nuhin. Alloh taolo Nuh alayhisalomning farzandlariga barkat ato qildi. Ular zaminda taraldi. Nuh alayhisalomning farzandlaridan Ad deyiladigan bir ummat, ya'ni bir qavm botdi. Va kanu rijalan aqwiya. Bular nəhayət kuchli kishilar edi. Ularning badallari xuddi temirdan yaratilgandek. Hamma odamni yeng'oytatdi va ularni hech kim yengolmaydi. Ular hech kimdan qo'rqmaydi. Ulardan hamma odam qo'rqdi. Alloh taolo Ad qavmiga barkat berdi. Hamma narsaga barkat berdi. Ad qavmining to'gilari va qo'ylari vodiyni to'shqizatdi. Ya'ni vodiyga bir kelatdi. Ad qavmining otlari maydonni to'shqizatdi. Ad qavmining farzandlari uylarni to'shqizatdi. Ya'ni ularning mol chorvalari bo'lsin yoki farzandlari bo'lsin, shunda ko'p edi. Agar Ad qavmining to'gillari va qo'ylari yayloqqa chiqadigan bo'lsa, ajoyib go'zal bir ko'rinish manzar bo'ladi. Balalar, kichik balalar atdiganda sirtqa chiqsa, o'ynasa, ularning ajoyib chiroyli manzarasi bo'ladi. Va shundaqla yana Ad qavmining zaminlari yap-yeshil chiroyli zamin edi. Bu zaminlar nurg'ulgan bo'stonlar, bog'lar va nurg'ulgan buloqlar botdi. Ikkinchi, kufranu adin. Ad qavmining tuzkurligi. Lekin Ad qavmi bu nurg'ulgan ne'matlar oldida Alloh taologa shukr qilmadi. Bu ne'matlar qarta Allohga shukr qilmadi. Va Ad qavmi o'zlarining dadillaridan olgan va ularning izlarini zaminda ko'rgan to'pon qissasini unutib qoldi. Va yana ular Alloh taoloning nima uchun to'pon balosini Nuh alayhisalomning ummatiga avatganligini unutib qoldi. Ular xuddi Nuh alayhisalomning ummati butlarga ibodat qilganiga o'xshash, ular butlarga ibodat qilgan bo'lib ketdi. Ular ya'ni Ad qavmi butlarni toshdan o'zining qo'llari bilan uyib yasaydi, andan bu butlarga sajda qiladi va ibodat qiladi. Ular u butlardan hojatlarni so'raydi, butlarga duo qiladi, butlarga atab mol bo'g'izlaydi. Ular bu ishlarda Nuh alayhisalomning ummatining izida edi, ya'ni shularning qilgan ishini do'rab qildi demoqchi. Ularning aqllari ularni butlarga ibodat qilishdan to'smadi. Ularning aqllari ularni to'g'ri yo'lga yetaklamadi. Ular dunyoda nəhayət aqlliq, ammo oxirat ishiga kelganda bo'lsa nəhayət döt kishilar edi.